Bu toychoqni ham 100% to'lov qilib, 2 million chegirma bilan olib chiqib ketyaptilar. Assalomu alaykum, hurmatli Foton Guliston obunachilari. Mana bugun biz Foton Aumax S samosval yuk mashinamizni mijozimizga topshiryapmiz. Akajonimiz 100% to'lov qilib olib chiqib ketyaptilar. Mana, akajon, mashina qulay bo'lsin, dokumentlaringiz kalti, yaxshi kunlarga buyursin. Akajon, bizning salonimiz tomonidan bonusga sovg'alar. Rahmat. Akajon, bizning salonimiz haqida o'z fikrlaringizni bildirsangiz. Kelganimizga yarim soat bo'ldi. Guliston Foton avtoservis saloniga yarim soatda mana naqd to'lab, 100% to'lab olib ketyapmiz. Sizlarga rahmat. Surxondaryoga borsangiz, bitta joy bizdan. Bonuslari bor ekan, maniki sovg'alari bor ekan. Bonusga солярка quyib beryapti. Sizlarni ham taklif qilamiz. Kelingizlar, hali bonus ko'p ekan, izimizdan ham jo'natar ekan. Akajon, yaxshi kunlaringizga buyursin. Nasib. Mashina, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xudo xohlasa. Sizlarga ham xuddi shunday tezkor xizmat kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qiling.